Тупой, nimaga undaqa yozding? Nonga desang, kam pul beradi. Onam kasal, operatsiyaga pul kerak desang, ko'proq beradi. Тупой. Ya, moshin keldi, tur, tur, tur. Aka, pul bering. Ha, Matizga borma, BMWga bor, ko'proq pul beradi. Aka, onam kasal. Oynasini yopib qo'ydi BMW. Aka, Matizdan so'raymiz. Bering, qancha bermoqchi edingiz? Давай. Ey, duo qilmaysanmi? Pulingizni olganimizga shukur qiling. Ha, duoni ota onangiz qiladi uyingizda. Berma. Давай. 3000 ni Yo'q, berman. mani pulim-ku bu. Rahmat katta. Ma chérie, ma chérie, you and me, c'est love pour la vie. Oh jolie, it was so good to meet you. Oh merci for all that we've been through, ma chérie. Aka, mashinangizni мойка qilib beraymi? Baloningizni qaraytiraymi? E, o'l putanak, romantikani ham tiqding. Nima qilyapti bu qiz o'zi? A, pashi chuchkak-ku bu yoqqa. Ey, ey, ey. Kim senga qoraytirdi bu? Akajon, pul bering, mehnatimizni pulini bering. Jinnimisan, sanlar qoraytirdi kim aytsanlarga? A, bering mehnat pulini. Ey! Sob, бля. To'xtala san. Kam, kam, kam. Kam, kam. Uka, qo'lingni tekis qil, asabing tekshiryapman. Qani? Bunday qilma, qo'lingni tekis qil. Mana tekis qilsang, tekshirsa bo'ladi. A, bizda unday bo'lmaydi-da. Mana shunga o'rganib qolganmiz уже. Bunaqa bo'lmaydi bizda. Döttari qirg'anirama, sattashamimni.